beshinchi mavzu payg'ambarlik davo qiladigan kazzoblar chiqishi qiyomat alomatlaridan yana biri payg'ambarlik davo qilib yolg'on gaplari bilan fitna qo'zg'aydigan yolg'onchi kazzoblarning chiqishidir ularning adadi 30 ga yaqin bo'lishi haqida nabiy sallallohu alayhi va sallam xabar berganlar 30 ga yaqin kazzoblar chiqmaguncha qiyomat qoyim bo'lmaydi barchasi o'zini allohning elchisi ekanini da'vo qiladi Dar haqiqat, qiyomat belgilaridan bo'lgan ushbu alomat ro'yobga chiqdi qadim va yaqin o'tmishda payg'ambarlik davo qilgan talay kishilar paydo bo'ldi to bir ko'zli kazzob dajjal chiqishiga qadar yana boshqa dajjallar chiqib turishi ehtimoli ham yo'q emas Alloh ularning fitnasidan panoh bersin rasululloh sollallohu alayhi va sallam bir kuni xutba qilar ekanlar, allohga qasamki o'ttiz nafar kazzob chiqmaguncha qiyomat qoyim bo'lmaydi ularning so'nggisi ko'zi nuqsonli kazzob ya'ni dajjol bo'ladi dedilar savbon roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar ummatimdan bir necha qabila mushriklarga ergashib but sanamlarga sig'inmaguncha qiyomat qoyim bo'lmaydi darhaqiqat ummatimda o'ttiz nafar kazzob o'tadi barchasi payg'ambarlikni da'vo qiladi men payg'ambarlarning oxirgisiman mendan so'ng payg'ambar yo'q chindan ham o'tmishda ulardan ko'pchiligi paydo bo'ldi nabiy sallallohu alayhi va sallam hayotlarining oxirida yamanda asvad al ansi payg'ambarlik da'vo qilgan uning dindan qaytishi rasululloh sallallohu alayhi va sallam zamonida islomdagi ilk murtadlik bo'lgan edi u qo'l ostidagi jangchilari bilan qo'zg'olon uyushtirib yamanning barcha viloyatlarini egallab oldi rasululloh sollallohu alayhi vasallam voqeadan xabar topgach u yerdagi musulmonlarga maktub yo'llab asvat bilan yuzlashish va unga qarshi jang qilishga undadilar musulmonlar u zotning amrlariga bo'ysunib asvatni o'z uyida xotinining yordami bilan qatl etishdi asvat bu ayolning erini o'ldirib zo'ravonlik bilan unga uylanib olgan ayol esa alloh va rasuli sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirgan mo'mina edi uning o'ldirilishi bilan islom va musulmonlar zafar qozondi ular rasululloh sollallohu alayhi vasallamga maktub yuborishdi o'sha tunning o'zidayoq u zotga samodan xabar kelgan va sahobalarga bo'lgan voqeani aytib bergan edilar aytishlaricha asvat al ansiyning hukmdorligi 3 yo 4 oy davom etgan ulardan yana biri tulayha ibn huvaylid al asadiydir u hijriy to'qqizinchi yilda bani asad qabilasi elchilari bilan nabiy sollallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib barchalari iymon keltiradi so'ng ortlariga qaytadi tulayha rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlik chog'larida payg'ambarlik davo qildi shunda payg'ambar alayhisalom ziror ibn azvarni bani asad qabilasiga boshliq etib yo'lladilar va qavmini murtadlarga qarshi turishga buyurdilar tulayhaning ishi orqaga ketib zaiflashdi uni qo'lga olib boshini tanasidan judo qilish qoldi xolos qilich unga ta'sir qilmagach odamlar orasida qilich unga o'tmasligi xabari yoyildi va tobelari ko'payib ketdi nabiy sallallohu alayhi va sallam vafotlaridan keyin ham ular shu zaylda davom etishdi abu bakr siddiq roziyallohu anhu xalifa bo'lgach xolid ibn valid roziyallohu anhu boshchiligida qo'shin yubordi ikki qo'shin to'qnashdi va tulayhaning qo'shini mag'lub bo'ldi o'zi xotini bilan shomga qochib ketdi keyinroq islomni qabul qilib yaxshi musulmon bo'ldi musulmonlar qo'shini safida Alloh yo'lida jihodga chiqib mardonavor jang qildi va nahovanda shahid bo'ldi ulardan yana biri musaylama kazzobdir u bani hanifa qabilasidan bir jamoa bilan hijriy to'qqizinchi yilda rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga elchi bo'lib keladi elchilar yamomaga qaytib ketgach ollohning bu dushmani murtad bo'ladi va payg'ambarlik davo qiladi men payg'ambarlik ishida muhammad sollallohu alayhi vasallamga sherik qilindim deydi u tunda vahiy kelishini davo qilar edi abu bakr roziyallohu anhu xolid ibn valid ikrma ibn abu jahl va shurahbil ibn hasan roziyallohu anhu boshchiligida qo'shin yuboradi musaylama ularni qirq ming jangchidan iborat qo'shin bilan qarshi oladi o'rtada shiddatli janglar bo'lib o'tadi musaylama va qo'shini mag'lub bo'ladi musaylamani vahshiy ibn harb roziyallohu anhu o'ldiradi haq zafar quchib tavhid bayrog'i o'rnatiladi ulardan yana biri tag'liblik sajoh binti horiz ismli ayol bo'lib u nasroniy arablardan edi rasululloh sollalohu alayhi vasallam vafot etganlaridan keyin payg'ambarlik davo qilib chiqdi qavmidan va boshqalardan iborat ko'p odamlar uning atrofida jamlandi ular bilan qo'shni qabilalarga hujum qilib hatto bani tamimgacha yetib bordi ular bu ayol bilan sulhga kelishdilar shu zayilda yamomagacha yetib bordi musaylama bilan uchrashib uning payg'ambarligini tasdiqladi va musaylama ayolga uylandi musaylama qatl qilingach ayol yurtiga qaytib ketdi va qavmi bani tag'lib orasida qo'nim topdi keyinchalik islomga kirib yaxshi musulmon bo'ldi keyin basriga ko'chib ketdi va o'sha yerda vafot etdi tobiyinlar va ulardan keyingilar zamonida muxtor ibn abu ubayd as saqofiy chiqdi dastlab o'zini shiya sifatida namoyon qildi va atrofiga shiyalardan katta jamoat to'pladi u muhammad ibn hanafiyani xalifa deb davo qilar odamlarni shunga chaqirar edi jabroil alayhisalom unga vahiy keltirayotganini davo qildi kofa va uning atroflarini egalladi karbaloda husayn ibn aliga qarshi urushgan kofadagi barchani qatl etdi u va musab ibn zubayr o'rtasida bir qancha janglar bo'lib o'tdi bu janglarda musabning qo'li baland kelib muxtor o'ldirildi va bundan musulmonlar shod bo'ldi kazzoblarning yana biri Xoris ibn said bo'lib u avval damashqda xudojo'y obid kishi suratida namoyon bo'lgan so'ngra payg'ambarlik davo qilishga o'tgan edi bu xabar Xalifa Abdul Malik ibn marvon qulog'iga yetib borgach xoris odamlar ko'zidan g'oyib bo'ldi u yashiringan joyni basralik bir kishi bilib olib o'zini uning payg'ambarligini tasdiqlovchi kishidek ko'rsatdi Xoris odamlarga bu kishi qachon huzuriga kelsa kirishdan man etmaslikni buyurdi so'ng o'sha basralik odam abdulmalik ibn marvon oldiga borib uning turgan joyini aytib berdi Xalifa u kishini ajamlardan tashkil topgan katta qo'shin bilan yubordi ular Xorisni qo'lga olib abdulmalik huzuriga keltirdilar halifa <laughs> abdulmalik ilm va fiq ahlidan bo'lgan ulamolarni hozirlab unga va'z nasihat qilishlarini uning bu ishi shaytondan ekanini tushuntirishlarini buyurdi lekin u davosidan voz kechishni istamadi shundan so'ng abdulmalik uni charmoqga tortdi bizning zamonamizda esa bir asrcha muqaddam hindistonda mirzo g'olib ahmad qodiyoniy ismli kishi chiqib payg'ambarlik davo qildi unga ollohning la'nati bo'lsin u o'ziga samodan vahiy kelayotganini da'vo qildi yana alloh unga sakson yil umr va'da qilganini ham aytdi uning izdoshlari yordamchilari ko'paya boshladi ko'plab ulamolar unga qarshi chiqib raddiyalar berishdi odamlarga uning kazzob dajjol ekanini bayon etishdi ulardan biri buyuk olim sanoulloh amrisariy bo'lib u kishi qodiyoniyga qarshi o'ta qattiq turdi hatto hijriy ming uch yuz yigirma oltinchi yilda qodiyoniy shayx sanoullohni o'zaro la'natlashishga chaqirib qaysi birlari yolg'onchi tuhmatchi bo'lsa ollohdan unga vobo kabi biror dard kelib halok bo'lishini so'radi oradan o'n uch yo o'n kun o'tib qodiyoniyning duosi o'ziga urdi qaynotasi uning so'nggi lahzalarini bunday yodga oladi uning dardi zo'raygach meni uyg'otdi huzuriga kirganimda darddan to'lg'anib yotganini ko'rdim u menga qarab menga vobo keldi dedi keyin o'lguniga qadar biror tushunarli gap aytmadi shunday qilib sodiq va mastuq payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam xabar bergan adatga yetmaguncha ana shunday mayda kazzob dajjollar birin ketin chiqib kelaveradi so'ng oxirida masih dajjol chiqadi o'shanda iso alayhisalom samodan inib dajjol va uning fitnasiga barham beradi bu haqda qiyomatning katta alomatlari haqida so'z yuritgan paytimiz batafsil bayon qilamiz inshaalloh.